Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Darsimiz tadbirkorlik asoslari, mavzu tadbirkorlik to'g'risida tushuncha. Yurtimizda kichik biznes va tadbirkorlik sohasiga katta e'tibor qaratilmoqda. Chunki tadbirkor nafaqat o'zini va oilasini boqadi, balki xalqni ham, davlatni ham boqadi albatta. Tadbirkorlik bu moddiy va pul mablag'larini foyda topish yo'lida sarflab, bozorga kerakli tovarlar va xizmatlar yetkazib berib, kishilarga foyda keltiruvchi, ularning ehtiyoj va talablarini qondiruvchi iqtisodiy faoliyatdir. Tadbirkorlik yangi imkoniyatlarni qidirish, yangi texnologiyalarni qo'llash jarayoni, kapital qo'yishning yangi sohalarini topish, eskicha sarqitlar va chegaralardan voz kechish, ishlab chiqarish omillarining 3 asosiy tarkibiy qismini bog'lashning eng maqbul usullarini topishdir. Tadbirkorlik faoliyati bu tadbirkorlar tomonidan qonun hujjatlariga muvofiq amalga oshiriladigan, tavakkal qilib va o'z mulkiy javobgarligi ostida daromad hamda foyda olishga qaratilgan tashabbuskorlik faoliyatidir. Tadbirkor ishlab chiqarishning asosiy omillari, ya'ni yer, kapital va mehnat resurslarini o'zaro biriktirib, ularning bir-biriga muvofiq harakatini ta'minlab, yangi mahsulotlarni ishlab chiqarish yoki xizmat ko'rsatishni amalga oshiradi. Tadbirkor deganda biz tadbirkorlik layoqatiga ega, ya'ni qandaydir bir turdagi tovar ishlab chiqarish yoki xizmat ko'rsatish sohasida bilim, ko'nikma va tajribaga ega shaxsni tushunamiz. Agar siz tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagida bo'lsangiz, o'zingizda bir qancha tadbirkorlikning asosiy jihatlari hisoblangan xususiyatlarni shakllantirishingizga to'g'ri keladi. Asosiy jihatlardan quyidagilarni keltirib o'tamiz. Demak, birinchisi tashabbuskorlik, ikkinchisi tavakkalchilik, uchinchisi mas'uliyat hamda to'rtinchisi yangilikka intilish albatta. Aynan tadbirkor o'z g'oyasini amalga oshirib, foyda olish maqsadida iqtisodiy resurslarni o'zaro biriktirish orqali yangi mahsulot va xizmatlar yaratish tashabbusini ilgari suradi. Tadbirkor o'z faoliyatini qanchalik puxta rejalashtirishidan qat'iy nazar, uning muvaffaqiyatli amalga oshishi albatta kafolatlanmagan. Tadbirkor bu turli xavf-xatar, muammo va to'siqlardan cho'chimasdan o'z maqsadiga erishishda tavakkalchilikka bora oluvchi shaxs hisoblanadi. Tadbirkorning tashabbusi va tavakkalchiligi ortida uning mas'uliyati, ya'ni o'zining xatti-harakati uchun mol-mulki va resurslari bilan javobgar bo'lishga tayyorligi turadi albatta. Hozirgi kunda tadbirkorlikning eng asosiy jihatlaridan biri hisoblanadi. Bu albatta yangilikka intilish, ya'ni qandaydir bir turdagi qo'shimcha xizmatlarni ko'rsata olish. Tadbirkorlikning mazmunida yangilikka intilish, ya'ni o'z faoliyatini tashkil etish va amalga oshirishda yanada yuqori natijalarga erishish uchun muayyan yangilik va o'zgarishlar kiritib borish muhim o'rin tutadi albatta. Tadbirkorlikning ham o'ziga xos afzalliklari va kamchiliklari mavjud. Tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, albatta o'z kelajagingizda o'zingiz qurish imkoniyatiga, maksimal potensialni ishga solish, katta daromadga erishish, jamiyatga hissa qo'shish va e'tiborga tushish, o'zingiz qiziqgan va xohlagan tadbirkorlik faoliyatingiz bilan shug'ullanishingiz va undan zavq olish imkoniyatiga ega bo'lasiz albatta. Tadbirkorlikning afzalliklari bilan bir qatorda kamchiliklari ham bor. Kamchiliklariga biz quyidagilarni keltirib o'tishimiz mumkin albatta. Daromadning mavhumiyligi, ya'ni daromadlarimizning noaniqligi, sarflangan investitsiyaning qaytmaslik xavfi, ya'ni tavakkalchilik asosida investitsiya qilish, uzoq vaqt tinimsiz ishlash, ya'ni doimiy kuchli mehnat talab etilishi, to biznes yurib ketmagunga qadar kundalik hayotdagi qiyinchiliklar, zo'riqishlar, stresslar, katta mas'uliyat va javobgarlik hisoblanadi. O'zbekistonda kimlar tadbirkorlik bilan shug'ullanishlari mumkin? Ya'ni kim tadbirkor bo'lishi mumkin? Tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishni xohlagan barcha fuqarolar tadbirkor bo'lishi mumkin. Biroq buning uchun fuqaro muomala layoqatiga ega bo'lishi, ya'ni 18 yoshga to'lgan bo'lishi lozim.
16 yoshga to'lgan voyaga yetmagan shaxs mehnat shartnomasi bo'yicha agar ishlayotgan bo'lsa yoki ota-onasi, farzandlikka oluvchilari yoxud homiysining roziligiga binoan tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, u to'la muomalaga layoqatli deb e'lon qilinishi mumkin. Shu bilan birga, ayrim sabablarga ko'ra tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishi mumkin bo'lmagan shaxslar yoki guruhlar ham mavjud. Bularga davlat organlari, davlat organlarining mansabdor shaxslari, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishi qonun hujjatlarida man etilgan boshqa shaxslarni kiritishimiz mumkin. Quyidagi slaydda tadbirkor uchun muhim sanalgan sifatlar muhimlilik darajasi ifodalab berilgan. Bu quyidagi sifatlar albatta. Jamoa bo'lib ishlash, xaridor uchun ishlash, aktivlik, mustahkam iroda, riskni ya'ni tavakkalchilikni o'z bo'yniga olish, innovatsiya ya'ni yangiliklarga intilish, halollik bilan tadbirkorlikni amalga oshirish, motivatsiya, ishtiyoq va uzoqni ko'ra bilish sifatlari. Tadbirkorlikni amalga oshirish uchun quyidagilar zarur hisoblanadi. Agar siz tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirishni xohlasangiz, agar quyidagilar taqozo etiladi. Birinchisi, biznes g'oyaga ega bo'lish. Ikkinchisi, o'sha biznes g'oyangizga asosan, ya'ni biznes rejani ishlab chiqish. Uchinchisi, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish uchun zarur bo'lgan dastlabki boshlang'ich kapital, ya'ni mablag'. Tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun kerakli moddiy resurslar va shart-sharoitlarga ega bo'lish. Muvaffaqiyatli tadbirkorlik omillariga biz quyidagilarni kiritishimiz mumkin. Shaxsiy aloqa va tanishlar, mutaxassislik bilan bog'liq biznes aloqa va hamkorlar, oldingi muvaffaqiyatsizliklardan olingan tajriba va xulosalar, tashkilotning boshqaruv jamoasi, oldingi muvaffaqiyatlardan olingan tajriba va xulosalar, sohada oldin ishlagan ish tajribasi. Bu so'rovnomalar orqali so'rovnomada muhim deb sanalgan omillar foizlarda ifodalangan. Quyidagi testimizda agar siz tadbirkorlik layoqatingiz darajasini baholash imkoniyatini beradi, bunda siz savollarga berilgan savollarga ha yoki yo'q deb javob berishingiz mumkin. Savollarimiz quyidagilardan iborat. Birinchisi, boshlagan ishingizni qandaydir to'siqlar chiqishiga qaramasdan oxirigacha yetkaza olasizmi? Ikkinchisi, o'z qaroringizda qat'iy tura olasizmi yoki sizni osongina fikringizdan qaytarish mumkinmi? Uchinchisi, siz o'zingizga mas'uliyatni olish, boshqarishni yoqtirasizmi? To'rtinchisi, atrofingizdagilarning hurmat va ishonchiga sazovormisiz? Beshinchisi, sog'lommisiz? Oltinchisi, darhol natija olmasangiz ham tong otgandan kun botgunga qadar mehnat qilishga tayyormisiz? Yettinchisi, boshqalar bilan muloqot qilish, hamkorlikda ishlashni yoqtirasizmi? Sakkizinchisi, boshqalarni ham tanlangan yo'lning to'g'riligiga ishontira olasizmi? To'qqizinchisi, sizga boshqalarning g'oya va fikrlari tushunarlimi? O'ninchisi, siz o'z ishingizni boshlashni xohlagan soha bo'yicha tajribangiz bormi? 11-si, siz amaldagi soliqqa tortish, ish haqini hisoblash, buxgalteriya hisobini yuritish qoidalari bilan tanishmisiz? 12-si, siz taklif qilmoqchi bo'lgan tovar yoki xizmatga o'zingiz yashayotgan shahar yoki viloyatda talab bo'ladimi? 13-si, sizda marketing va moliya sohasida boshlang'ich bilimlar bormi? 14-si, yashayotgan shahringiz, viloyatingizda siz tanlagan yo'nalishdagi boshqa tadbirkorlarning ishlari yaxshi ketyaptimi? 15-si,
mo'ljalingizda ijaraga olish mumkin bo'lgan bino bormi? 16. Siz o'z korxonangizni faoliyatining birinchi yilida ta'minlab turish uchun yetarli moliyaviy mablag'ga egamisiz? 17. Sizda o'zingiz tashkil etayotgan korxonani moliyalashtirishga qarindoshlar va tanishlarni jalb etish imkoniyati bormi? Mo'ljalingizda zarur materiallarni yetkazib berish mumkin bo'lgan ta'minotchilar bormi? 19. Mo'ljalingizda sizda yetishmaydigan bilim va tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar bormi? 20. O'z shaxsiy ishiga ega bo'lish sizning asosiy orzuyingiz ekanligiga ishonasizmi? 21. Kelajakda yaxshi yashashni xohlaysizmi? 22. Buyruq beruvchi bo'lishni xohlaysizmi? Demak, mana shu test savollariga ha yoki yo'q javobini berish orqali o'z tadbirkorlik salohiyatingizni belgilab olishingiz mumkin albatta. Quyidagi berilgan savollarga o'z munosabatingizni va o'z javobingizni bildirasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.